Ey, men bilan o'ynashma. Bo'pti, yaxshi o'tirib turinglar. Qaytishimda nimadir olib kelaymi? Qaytishingizda non olgach keling. Bo'pti, yaxshi o'tirib turinglar. A? Kelin, eshik taqilladi, qarab oling. Hozir, oyijon. I, keling, opa. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Muncha imillab eshikni ochmasangiz. Yaxshimisiz? Yarim soatdan beri eshik tagida turibman. Uzr, opa, eshitmay qolibman. Ishlaringizni qilavering. Mana itlar changini qaranglar. Assalomu alaykum, oyijon. Vaalaykum assalom. Yaxshimisan, bolam? Nima, kelasinglar, zahringni chochyapsan? Yaxshimisiz? Kel, o'tir. Kuyovingizda ertalab asabimni buzuvdi. O'zing ham gap qaytargandirsan-da, tiling bir quloch sani ham. E, aya, siz ham asabimga tegmang, o'zi batga boshqa masalada keluvdim. Ana u kelinchagingiz homilador. Xudo xolasa nevara ko'raman, ha, yaxshi-ku. Nimasi yaxshi, farosati ishlaydimi? Nimaga mandan oldin bolali bo'ladi? E, bu nima deganing? Aya, siz aralashmang. Kelin, baqara boring. Opa, chaqirdingizmi? Siz qaysi kallangiz bilan mandan oldin homilador bo'lib oldingiz? Sizni tushunmayapman, opa. San jinnimisan, nima deyapsan? Siz jim turing, bolani oldiradi. Mandan oldin farzandli bo'lish yo'q. Bu mani tanlovim emas. Nima gapingiz bo'lsa, akangizga aytasiz. Sani tiling chiqib qoptimi? Ko'rsatib qo'yaman senga gap qaytarishdi. Hay, hay, o'zingni bos.